بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسنا تتمقنا بزلرگا فرس قلگن الله تعالى حمد سنالر بوسن. رمضان آي كچدرنا بيدار اتقازمقنا بزلرگا سنت قلگن رسول اكرم محمد مصطفى صلوات و درودلر بوسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. Bugun Nabiy sallallohu alayhi va sallamning taomdagi axloqlari to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'limizdan kelganicha ojizona bir urinib ko'ramiz. Hammamizga ma'lumki, oziq-ovqat, ovqatlanish inson hayotidagi eng muhim narsalardan bittasi. Chunki tirik inson borki, har kuni bir necha marta ovqatlanish ehtiyojiga demak tushadi. Shusiz hayoti o'tmaydi. Hayotining qoyim bo'lishi, bardavom bo'lishi aynan shu omilga bog'liq bo'ladi. Ikkinchidan, oziq-ovqat insonni shaxsiyatini belgilovchi, kimligini belgilovchi, qanday insonligini yuzaga chiqaruvchi omillardan bittasi hisoblanadi. Inson yegan ovqatiga qarab shakli shamoili, sog'ligi, hattoki axloqi ham o'zgaradi. Iflos, yomon, bo'lmag'ur narsani yeydigan odamlarning axloqi ham o'shunga o'xshaydi. O'zi ham yegan narsasini, go'shtini yegan narsasini demak tabiatiga kirib qoladi. Halol pok, yaxshi ozuqa bo'ladigan, Alloh o'zi ruxsat bergan narsalardan ozuqalangan bandalar esa sog'-salomat, tinch-omon, axloqlari ham go'zal tarzda bo'ladi. Ana shu e'tibordan Rasul akram alayhissalotu vassalom oziq-ovqat ma'nosiga, ovqatlanish odoblariga, axloqiga alohida e'tibor berganlar. Bugungi kunni lahjasi tili bilan aytganda ovqatlanish madaniyati deb aytishadi. Bizda odob, axloq deyiladi. Ana shu e'tiborni biz juda yaxshi o'rganib chiqishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo Rasuli akram alayhissalotu vassalomning Qur'onda vasf qilgan oyatlardan birida yuhillu lahumut tayyibati va yuharrimu alayhimul khaba'itha degan. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning buyuk sifatlaridan biri shuki, o'ziga ergashgan ummatlariga pokiza narsalarni halol qiladi va iflos, nopok narsalarni harom qiladi. Ana Rasul akram alayhissalotu vassalom shariat, siz bilan biz mo'min musulmon bandalarga oziq-ovqat uchun faqat halol narsani halol qilgan. Ya'niki foydali narsani. Halol degani pok degani. Halol degani foydali degani. Ana ovqat halol qilindi desa, demak foydali deb e'tirof qilindi. U demak o'sha yegan odamga manfaat beradigan, zarar yetkazmaydigan bo'ldi degani. Harom qilindi desa, bu zararli bo'lgani uchun man qilindi degani. Shariat harom qilgan har bir narsani olib ko'ring, boshidan oxirigacha zarar. Misol uchun cho'chqani go'shtini harom qilgan. O'zi o'lib qolgan o'limtikni go'shtini harom qilgan. Go'sht yeydigan yirtqich hayvonlarni go'shtini harom qilgan. Hamma tarafini aroq ichmoqni harom qilgan. Mana shu narsalarni tanovul qilgan odamlar hammasi o'ziga zararni jalb qilgan bo'ladi. Kasal bo'ladi, bemor bo'ladi, axloqi buziladi, oqibati yomon bo'ladi. Ana mana shu
umumiy qoidani biz yaxshi bilishimiz kerak. Islomda oziq-ovqat haqida so'z ketar ekan, faqat tanovvul qilgan insonga manfaat bo'ladigan, uni jismini, sog'lig'ini yaxshi saqlaydigan, axloqini ham buzmaydigan, tabiatini ham sof saqlab turadigan oziq-ovqatlarni bizning dinimizda halol qilingan, ruxsat berilgan. Zararli bo'lsa, xavfli bo'lsa, odamga hamma tarafdan bir yomonlikni yetkazadigan oziq-ovqat bo'lsa, bularni hammasi harom qilingan, mu'min musulmon odam tanovul qilishi mutlaqo mumkin emas. Endi o'sha halol qilingan, foydali deb bilingan, zarari yo'q deb tushunilgan oziq-ovqatni mu'min musulmon inson tanovul qilishidan, yeb ichishidan maqsad nima? Bundan yeb ichishdan maqsad yashash. Ya'ni yashash, hayotda turish uchun, insonning zimmasiga yuklangan dunyoni obod qilish uchun, Allohga ibodat qilish uchun tirik turish va kuch-quvvatli bo'lish uchun ovqatlanadi. Ya'niki mu'min musulmon odam yashash uchun ovqatlanadi. Boshqalarga o'xshab ovqatlanish uchun yashamaydi. Boshqalarning fikri, zikri butun dunyoni, demak, tashvishi yaxshiroq ovqat topay degan maqsadidan bo'ladi. Bizda unaqa emas. Ovqatni yaxshi yashashim uchun xizmatkor qilay degan tushuncha bor. Boshqalar qorin bandasi bo'lib qolsa, mu'min musulmonlar ovqatni ustidan o'zining hukmini o'tkazib turadigan, yuqori turadigan oliy darajadagi shaxslar hisoblanadi. Mana shu haqiqatni biz yaxshi tushunib yetishimiz kerak. Mu'min musulmonlar, ummati Muhammaddan bo'lgan kishilar ovqatlanish uchun yashamaydilar, balki yashash uchun ovqatni xizmatkor qiladilar. Ana endi bu tushunchalarning hammasi bo'ldi. Shuni bo'ldik, nima uchun ovqatlanamiz, qanaqa ovqatni yeymiz, bundoq bo'ldi, bundoq bo'ldi, hammasini bildik. Endi Rasuli akram alayhissalotu vassalom ma'aba ta'aman qattu. Hech qachon umrlarida biror marta birorta ovqatni tayyorlangan ozuqani ayblamaganlar. Izashtahahu akala. Ishtahalari tolsa yeridilar. Va idza karihahu taraka. Yoqtirmasa tark qilardi-yu ayblamasidilar. Ana bu ham siz bilan biz o kishini ummatlariga katta va umumiy qoida bo'lishi kerak. Ovqatni hech qachon tanqid qilish, ayblash, yana nimadir bir narsalar qilishga munosib emas. Ovqatni yoqtirsa yesin, yoqtirmasa tark qilsin, indamasin. Undan keyin yana umumiy qoidalardan bittasi Rasul akram alayhissalotu vasallam aytadilarki, ma mala ibnu adama wi'an sharran min batnihi. Odam bolasi qornini qorniga o'xshash hech bir idishni to'lg'izmaganki undan yomon bo'lsa. Ya'niki odam bolasi ko'p idishlarni to'lg'izadi. Bug'doy solar, boshqa solar, boshqa solar, qorni ham bir idish ovqat soladi. Shuni to'lg'izib qo'ysan, eng yomon idish shu bo'ladi. Nima uchun? O'ta to'ygan odam o'ziga zarar qilgan bo'ladi. Demak, ovqatlanish me'yorida bo'lishi kerak. Insonni yaxshi erkin harakatlanib yurishiga kuch-quvvat bo'ladigan darajada bo'lsa bo'ldi. O'ta to'yib ketib o'rnidan tura olmay qoladigan, yo tursa harsillab yuradigan, semirib ketishga sabab bo'ladigan ovqatlanish musulmonlik odobida yo'q. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Va in kana la budda minhu fasulsun li ta'amihi va sulsun li sharobihi va sulsun li hawa'i." Qornini to'lg'izadigan bo'lsa uchga bo'lsin deydilar Rasululloh. Qornini uchdan biri oziq-ovqat, ovqat uchun, uchdan biri suyuqlik uchun, uchdan biri havo uchun tursin. Mana shu me'yorda bo'ladi. Hamma uchovini ham ovqatga to'lg'izib qo'yib, suv ham sig'masdan, havo ham sig'masdan nafasi qisib qolmasin.
ana me'yorida o'ziga foydali bo'ladigan tarzda yeyish ham musulmonlik ovqatlanish odobi, axloqi, madaniyatini ko'zga ko'ringan demak taraflaridan bitta taraf hisoblanadi. Ana endi halol ovqatni tanladik. Qancha yeyishni bildik. Endi ovqatni yeyishni boshlaydigan bo'ldik. Nima qilamiz? Ovqatni yeyishni boshlashdan oldin Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning sunnatlari ikki qo'lni yaxshilab yuvish kerak. Qo'lini yuvmasdan ovqatga urmaydi mu'min musulmon odam. Qo'lini yaxshilab yuvib, keyin ovqatni boshlaydi. Boshlashda Bismillahir Rohmanir Rohim deydi. Bismillahni aytmasdan ovqat yeyishni boshlash ham odobsizlik. Rasul akram alayhissalotu vasallamning odoblariga xilof ish, noto'g'ri ish bo'ladi. Rasul akram alayhissalotu vasallam ba'zi bir hadislarda aytadiki, kim bismillah aytmasdan ovqat yesa, shayton u bilan sherik bo'lib ovqat yeydi. Ovqatiga sherik bo'ladi. Bismillahni avvalida unutib qo'ysa, esiga tushgan vaqtida bismillahi avvalahu va oxirahu, oxirahu desin. Avvalida ham bismillah, oxirida ham bismillah deb qo'ysin. Esiga tushgan paytda o'sha vaqtdan boshlab bismillah aytilishi bilan shayton chetlaydi. Ungacha birga qo'shilib yiyotgan edi. Ovqatini barakasini o'chirayotgan edi. Ana bismillahni aytish bilan u la'in qochadi. Bir odam ana shu bismillah aytmay ovqat yiyotganida Rasululloh ko'rib turdilar, esiga tushib qoldi bismillah dedi. Dedi, avval shayton birga yiyotganida endi o'zi qoldi dedilar. Ana endi bismillahni aytdik ovqatni yeyish uchun. O'ng qo'l bilan yeyish sunnat. Albatta va albatta oziq-ovqatni ham ichimlikni ham tanovvul qilish o'ng qo'l bilan bo'lishi kerak. Rasul akram alayhissalotu vasallam ko'p hadislarida Allohning ismini, tasmiyani aytib ovqat yeyishni boshlash bilan birga o'ng qo'l bilan yeyishni ham aytganlar. O'ng qo'l bilan yeyinglar, o'ng qo'l bilan ichinglar deganlar. Bir odam O'zoti va barakot alayhissalotu vasallamning huzurlarida chap qo'l bilan ovqat yedi. O'ng qo'ling bilan ye, chap qo'ling bilan yema deganlar, o'ng qo'lim bilan yeyolmayman dedi. Yeyolmayman dedi, Rasululloh aytdilarki, shu gapni bu takabbur bilan aytdi, yeyolmay qolgin dedilar. O'shalarda hammani ko'zini oldida haligi odamni o'ng qo'li qimirlamay qoldi. Ovqat olsa og'ziga yetolmay qoldi. Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning buyuk mo'jizalari bir dasturxonning ustida bir beodobni o'zini boshiga tushib namoyon bo'ldi. Umar ibn Abi Salama aytadilarki, Rasul akram alayhissalotu vasallamning dasturxonlarida ovqat yeyotgandik, yosh bolaman, qo'lim u yoq bu yoqqa yugurib qoldi deydi. Ya'ni u yerdan bu yerdan olib, o'ziga yoqqanrog'ini ko'proq yamlab yutish harakatidan bo'lgan ekanlar. Keyin Rasululloh aytdi, ya g'ulam, samillaha va kul bi yaminika va mimma yalika. Hay bola, bismillahni aytib ovqat yegin. O'ng qo'ling bilan yegin. O'zingni oldingdan yegin dedilar. Ana bismillahni aytib o'ng qo'l bilan yeyish bilan birga o'zini oldidan yeyish kerak. Boshqani oldiga qo'lini uzatib, boshqani oldidagi ovqatni surib o'ziga yemaslik kerak. Bu odat. Umar ibn Abi Salama radhiyallohu anhu yosh yigit, kichkina bolacha. Shuni eshitganimdan keyin deydi, mana ovqatlanishim faqat shunday bo'ldi deydi. Umrimni oxirigacha shu ketdi deydi. Biz ham shuni o'zimizga singdirishimiz kerak. Bir marta eshitdikmi, yodlab olib shunga amal qilishga, Umar ibn Abi Salamaga o'xshashga harakat qilishimiz kerak. Kattalar o'shanda kichkina bolalar xato qilyapsa, odobdan o'rgatib qo'yishlari kerak. Bu sunnatga to'g'ri kelmaydi. Bu qilgan ishim beodoblik. Endi ovqatni bismillah aytib ye, o'ng qo'ling bilan ye, o'zingni oldingdan ye deb o'rgatish kerak. Shu bilan birga yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarida aytiladiki, o'sha laganga sop kelingan ovqatni tepasidan olmanglar, pastidan o'zingizni oldingizdan oling.
Chunki ovqatni barakasi tepasidan tushib turadi. Tepasidan tushib turadi. Shuning uchun ovqat yetganda hamma o'sha past tarafdan o'zini oldidan yeb borishi kerak. O'zini oldini qo'yib o'rtasidagi tepa tarafdan olishga urinish ham Rasul akram alayhisolatu vasallamning sunnatlariga xilof beodoblik, noo'rin ish bo'ladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam aytadilarki, ovqatlanib turgan paytda ba'zi bir luqmalar tushib ketsa, uni olib tozalab yeb qo'yinglar. Chunki baraka qayerdaligini hech kim bilmaydi. Ya'ni bir lagan osh turgan bo'lsa, birov olibdi, 3 ta 4 ta guruch dasturxonga tushdi. O'sha bir lagan oshni barakasi laganning ichidami yoki 3 ta tushgan haligi guruchdami, birov bilmasa ham. Shuning uchun haligi tushgan narsani olib, biror bir nima bo'lsa, tozalab turib yeb qo'yish Rasul akram alayhisolatu vasallamning sunnatlari, buyurganlari mana shuni qilish kerak. Albatta bu isrofni ham oldini oladi. Lekin buyuk ma'nosi hikmati haligi gap. Oziq ovqatni barakasi qayerda ekanligini hech kim bilmaydi. Shuning uchun isrof qilmasdan hammasini me'yorida yaxshilab yeyishni yo'lga qo'yish talab qilinadi. Xo'p, ana shunday tarzda demak, ovqat qilish odoblari sekin-sekin keladi. Bir qavm kelib aytishdiki, biz ovqat qilsak hech to'ymaymiz, barakamiz yo'q. To'ymayapmiz. Nima, o'zingizlar har biringizlar yolg'iz-yolg'iz o'tirib olib yeysizlarmi ovqatni, dedilar, ha dedilar. Ha, bo'lmasa shundan. Jamlanib, to'planib yeyinglar, bismillohni aytib yeyinglar, o'ng qo'ling bilan yeyinglar, inshaalloh Alloh baraka beradi, dedilar. Ana bu ham odoblardan. Har kim o'zini oldiga yozib olib, bu yoqqa qarab, nariga burilmas. Birga qo'yib oling deb, odobni o'rtaga qo'yib, jamoat bilan bismillohni aytib, shoshmasdan luqmani yaxshi chaynab, oxirigacha keyin yutib, o'sha odobni hamma tarafini yo'lga qo'ysa, inshaalloh Alloh baraka berar ekan, oziq-ovqatlar to'yimli bo'lar ekan, yegan odamlarga yuqar ekan. Shuningdek, Rasul akram alayhisolatu vasallam talqon yeganlarida, sut ichganlarida, yog'li narsalarni yeganlaridan so'ng og'izlarini chayganlari va chayishga buyurganlari bor. Hadislarda ko'p kelgan bu narsa. Chunki o'sha narsa tishni orasida qolsa, tishga yopishib qolsa, turadi, turib-turib keyin ayniydi. Odamga bir qo'lon sahil chiqadigan bo'ladi, tishlari sarg'ayib ketadi. Xullas, ko'pgina kasalliklarga, noqulay narsalarga sabab bo'ladi. Ana shu narsalarni ketkizib turishni mana bundan 1500 yil oldin Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari yo'lga qo'ygan ekanlar. Og'izni yaxshilab chaysa, o'sha yuqib qolgan narsalar, tishni orasiga kirib qolgan ba'zi bir mayda, demak, uvoqlar, boshqalar hammasi yana oziqaga borib qo'shiladi, tish sog'lom bo'ladi, og'iz yaxshi bir hidli bo'ladi, hamma tarafdan yaxshi bir chora tadbir ko'rilgan bo'ladi. Shuningdek, Rasul akram alayhisolati vasallam oziq-ovqat borasida bergan ta'limotlaridan o'zlari, demak, oziq-ovqat yeganlarida odob bilan yeridilar. Hazrati Anas aytadilarki, bir kuni birga ovqatlanuvdik, bir sho'rva olib kelishdi. Uni ichida oshqovoq, biz qovoq deymiz, qovoq bor ekan, Rasululloh qovoqni alohida orqasidan nima qilib olib yedilar. Yaxshi ko'rishlarini bildimda, o'shundan keyin men qovoqni yaxshi ko'rib qoldim, doim pishirib yoki o'sha shunaqa narsa solingan ovqat bo'lsa yaxshi ko'radigan bo'ldim, deydilar. Yana bir rivoyatlarda Rasululloh akram alayhisolatu vasallam halvo bilan asalni yaxshi ko'rganliklari kelgan rivoyatda. Yaxshi ko'rib, xushhol bo'lib tanovvul qilishlari zikr qilingan. Xo'p, ba'zi vaqtlarda Rasul akram alayhisolatu vasallamni xurmoni qarab qurt tushgan bo'lsa, qurtini tushirib yeganlarni ham ko'rganlar. Ya'ni bu qurt tushgan ekanini tashavormaganlar. Qurtni tushirib turib, qolganini o'zini tanovvul qilganlarini sahobalar ko'rishgan.
Meyvani, başka narsalarını demek özünü ornuda tanavvul kılıç Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın adetlerinden bo'lgan. İçimlik manasında hem şu, içimlikni hem 10 kol bilen oturup içiş Resulullah'ın tavsiyeleri özlerine hem şunu kıgeller. Birer su, çay, başka narsa içiyle devam olsa oturup içiyler degenlere de avukat ne çe degende u yeneyem takitlik. Avukatını elbette oturuş gerek. Oturganda ham yakşı. Rasa oturuş gerek. Yeganda avukat cayıge baradigan buluş gerek. Resulullah yanbaşlap avukat yegelleri yok deyilerdi hiç kaçan. Ve yanbaşlap avukat yeğişke ruhsaten verme geller. Oturganda doğru, çıraylık, adam bulan oturup avukat yeğiş gerek. Yanbaşlap, kışayıp, bir nesege ayağını uzatıp alıp başka kılıç adetleri Müslümanca avukatlanış adabları dairesine, medeniyeti dairesine mutlaka kirmeydi. Ana suyuklik içken payıda tüyaga okşap bir denige simirip içmeyler deyirler Resulullah. Belki her kandı suyuklunu içken de avval az yine içsin. İçkenden keyin ağzını içimliğinden alıp idişini başka yaka kıktırıp nefesini rastlayıp bir ağız ötkenden keyin ikinci merkez her köprağı içsin. Keyin üçüncü mertte yani keyin ahırı geçe istep oladı. Bunu tabipler hem tecrübe kıkıyorum şu en doğru su içtiğiyledi. Çünkü adam çankap durduğunda bir tane köp içi varsa özüge zarar olurken. Çünkü için aldın az yine içip tamakını, ağzını içini, nimalarını hollap, onge basla bakarından keyin. Keyin köprak ise yine biraz demek halkumları hem hollanıp soğup, tanesi soğuk suğunu kabul kılışka tayyar bulgandan keyin kub ise zarar kımasak. Ana bu demek suyukluk içiş, su, çay, kevbi nesillerinin içişine hem özünü adabları, özünü kürsetmeleri var. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bana şu nesillerini kıgarlar. Bularga hemmesine biz amel kılışımız, bana şu Müslümanca avukatlanış adablarını yolga koyuşumuz, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın taamdagi ahlaklarına ergeşişimiz matlubdur. Bunu yakşıda organıp daim şunu kılıp yürüyüşe adetlenişimiz gerek burada. Keyinciki mavzu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın kiyimdagi ahlakları. Kiyim keçek hem insanını başka hayvanlardan acilatıp duradığın acayip bir güzel narsa hesaplanadı. Kiyim insanını avretini bekitedi. Tanesindeki ayıplarını bekitedi, onu çırayla kılıp görsetedi. Kiygen kiyimine karar insanın ruhiyeti hem özgürledi. Misal için askerlerin kiyimini kimge kiygizip koysayız hem, o şunu kiyivagandaki askerler yürgenge okşap, şahdan yürüyüşge olmadı. Sporçilerin kiyimini kiyivagan adam sporçilerle okşap, ozu sporçimaz. Lekin kiyimini kiyivagandaki ocularla okşaşge olmadı, ipli olmasa hem hareket kıladı. Çünkü o şey kiyimge karar insanın ruhiyeti özgürledi. Bir adab kıyımlarını kıyım yürse bir moral bir adablığını kıla uğradı. Lekin adablı adamların kıyımını kıyvası özü bir adab olsa hem tiyilip kaladı. Ana şu itibardan bizde kıyımge alakıda itibar verilgen. Kıyım medeniyeti, kıyım kıyış adabı, ahlakı huttu nemege okşar, avukatke okşar, cüde yakşıdır demek bilgilengen. Avvala erkek mumun Müslümanlarga İpek, sab ipekini kiyiş men kılıngan. Çünkü bu yumuşak narsa, bu alahıda yumuşaklığını talep kıladığın narsa, onu kiyivasa adam yumuşak, aşınaka ipek kokşap kalış kalkı var. Ayarlar kiyse kiyi olsun çünkü ayarların hususiyeti şu ozı. Ayarlar kança kiyse yaraşadı, kança kiyse halal, kança kiyse bol uğradı. Lekin erkeklerge bu narsa ruhsat verilmeyen. Başka kiyimlerini hem fakir için, takabbürlük için, maktanış için, başkalarından yakşı kıyım kıyışım gerek degen düşünce için kıya devam olsa mümkünmez. Avretini bekitiş için, özünü, adabını saklaş için, kıyımını, demek kıyışta, çünkü ihtiyacı için kıyışını niyet kılış gerek. Başkanıkıdan otuz hemen, fakirlenemen, körgarlar kılmasın degen manalar mutlaka bulmayıdır. Ana endi ana şu manada kiyimni en asosiysi avratni satır qiladigan bo'lishi kerak. Farz bu.
qolgani imkoniga qarab har kim demak kiyimlarni yaxshilab kiysa, eng asosiysi pokiza kiyish. Pokiza bo'lsin kiyim, qimmatbaho bo'lishi shart emas, lekin ozoda pokiza kiygan odamga demak bir havasini keltiradigan chiroyli bo'lsin. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'tirgan edilar, bir odam ko'zlariga bir odam ko'rindi. Sochlari to'zigan, u yoq bu yoqlarga uchib yuribdi, o'ziga qaramagan. Unda qarab turib, mana bu bir sochini to'g'rilab olsa bo'lmasmidi? Sochini tutitmasdan bir sokin qilib qo'yadigan chorani ko'rsa bo'lmasmidi? Dedilar. Keyin bu yoqqa qaraganimda bir chirkin kiyingan, kir chirkin kiyimni kiyib olib o'tirgan odamni ko'rib, mana bu odam kiyimini bir pokizlab olsa bo'lmasmidi, tozalab olsa, dedilar. Demak, kiyimni kir qilib, ko'rimsiz qilib, noqulay qilib kiyish musulmonlik odobiga to'g'ri kelmaydi. Kiyiladigan kiyim pokiza bo'lsin, orasta bo'lsin, chiroyli bo'lsin, kiygan ham ko'rgan ham havas qiladigan demak tarzda bo'lsin. Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari ana shunday kiyinganlar. O'zati va barakotni eng yaxshi ko'rgan kiyimlarining rangi oq kiyim bo'lgan. Siz bilan biz ummatlarga ham shuni aytganlar. Kiyimlaringizni yaxshisi oq rangdisidir. Ularni kiyinglar, o'liklaringizni ham oq matoga kafanlanglar degan hadislari bor. Xo'p, kiyimni yana asosiy shartlaridan biri mo'min musulmon banda kiyadigan kiyim boshqa din vakillarini dini ramzi bor bo'lmasligi kerak. Bir kiyimni kiyib ketsa, mana u xristian ekan deydigan, mana u buddist deydigan darajada bo'lmasligi kerak. Umumiy kiyim bo'lsa kiyilaveradi, chunki Rasul akram alayhisolatu vasallam o'zlari Misrni demak rahbari yuborgan hadiya choponni kiyganlar, Yamandan kelgan nimani kiyganlar, Shomdan kelgan choponlarni kiyganlar. Faqat shu Arabistonning o'zini kiyimini kiyib qolmaganlar. Har xil kiyimlarni kiyganlar, o'sha kindikdan pastga to'sib oladigan latta sifat kiyimlarni kiyganlar, uni izor deyiladi. Qamis deyiladi, arabcha uzun ko'ylaklar, eng yaxshi kiygan kiyimlari shu bo'lgan, yaxshi ko'rardilar uzun ko'ylaklar. Choponlarni turlilarini kiyganlar, hatto bir marta tahorat qilganlarida yuzlarini yuvib turib, qo'lini yuvaman desa, choponni nimasi tor chiqmayapti. Qo'llarini chiqarib turib, bu yoqdan chiqarib, keyin qo'llarini tahoratda yuvganlarini sahobalar, suv tayyorlab kelgan sahobalar ko'rishgan. Ana mana shunga o'xshagan yashil rangdagi chopon kiyganlari rivoyat qilinadi. Kiyimni demak, ajnaqa yaxshi, go'zal tarzda kiyishni yo'lga qo'yish kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallam arablarni odatlariga binoan salla kiyib yurganlar, qora, oq rangli sallalari bo'lgan. Sahobalar aytadiki, sallani peshini ikki kiftlarini orasiga tushirib olib namoz o'qiyotganlarini ko'rganmiz. Bir marta kurrang salla kiyganlarini ham demak sahobalar ko'rishgan. Shuningdek Rasul akram alayhisolatu vasallam mahs kiyganlar. Biroq bir marta mahsni sovg'a qilganlar, olib kiyganlar. Bir sahobi o'sha tahorat qilganda suv tayyorlab turgan qo'l betlarini yuvib bo'lganda mahsini tortaman deb qo'yganda, yo'q, qo'yaver, turaversin, men buni oyog'imni yuvib olib kiyganman deganlar. Mahs kiyganlari, kovush kiyganlari, kovushni ya'ni sidirg'a teridan qilingan, juni yo'q, shunday oshlangan teridan qilgan kovush kiyib yurganlari ko'p ko'rilgan. Mana shunga o'xshash, demak, kiyim borasida ham Rasul akram alayhisolatu vasallamning axloqlari, ta'limotlari mukammal ta'limot, go'zal ta'limot. Siz bilan biz ummatlari bu ma'noda ham u kishiga ergashishimiz, odobli kiyinishimiz, chiroyli kiyinishimiz, pokiza kiyinishimiz kerak bo'ladi. Bunaqa narsalarni doim o'rganib, yaxshi bir tarzda hayotimizga tatbiq qilish, bolalarimizni shu ma'noda tarbiyalab o'rgatib kelish yoshligidan hammamizni vazifamiz hisoblanadi. Rasul akram alayhisolatu vasallamga ergashishimizni uslublardan bittasi ham shu bo'ladi. Har bir banda, odam zoti borki, inson bolasi borki, uning zimmasidagi eng avvalgi, eng buyuk, eng bardavom, eng mas'uliyatli haq
Allohning ibodatidir.